Assalomu alaykum. Salomat. Yaxshi, o'zi salomatmisiz? Kelyapsizlarmi? Assalomu alaykum. Mana Fruit City savdo markazimizga So'x tuman hokimi Saidbahrom Saidmusayev keldilar. Qadamlaringiz hasanot bo'lsin. Mana bizni tabriklagani ochilish marosimi bilan hojladilar. Hoji otalar bilan birgalashib duo qilgani keldilar. Duolari ijobat bo'ladi inshaalloh. Xush kelibsizlar. Kelinglar. Allohim shu manzil makonlarda shunaqa katta ishlar boshlanib, Xudo xolisa oxiri bilan so'yintirgan. Bu bolalarimizni boshlagan ishlarni oxiri bilan davomli qilgan. Shu yerda hamma umid bilan kelgan ukalarimizni noumid qilmagan, topgalarga barakot bergan Xudo xolisa. Bu bizani O'zbekiston bilan bu Omsk shahrini yo'lini yaqin qilgan, hamisha bardavomli qilgan. Mana hokim buvalarimiz kelishdi, bosh qo'shishdi, Xudo xolisa bu yog'i hammasi oldiga yuradi, Xudo xolisa, Alloh o'zi qo'llab tursa, hammalarni o'ylagan niyatlaringizga yetkazgan Allohim o'zingdan begona qilmagan. Va sallallohu alayhi va sallam. Amin. Xush kelibsizlar. Xush kelibsiz hokim buva. Ikkita podshohimizni prezidentlari sabab orqali mana yig'ilishib turibmiz mana shu yerda. Mana shu bozorlar mana ikkinchi bozorga Xudo xolasa ochilishini kecha o'tkazdik. Mana siz bugun poy qadam biz bilan keldingiz. Mana shu So'x xalqini yana qo'llab-quvvatlashga aslida bu yerda sotuvchilar So'xdan ko'p. Sizni mahallangizda. Siz hokim bo'lganingiz sizni mahallangizda. To'g'rimi? Sizni yigitlaringiz. Albatta. Xudo xolasa bu yigitlarga omad tilaymiz. Mana shu bozor gurkirasin, gullasin, yashnasin. Kim nima niyat bilan mana shu yerga kirib kelgan bo'lsa, Alloh niyatiga yetkazsin. Mana sizni ham qo'y qadamingiz qutlug' bo'lsin. Amin. Shu yigitlar hammasi Xudo xolasa sizni kelganingizni kechadan beri kutib yotibdi. Ko'pchilik suhbatlar kechadan beri eshityapti. Xudo xolasa mana yetib keldingiz. Endi siz ham bir chiroyli duo qilib ketasiz bu yigitlarning hammasiga. Bularning hammasiga Allohdan omad tilayman. Mana shu prezidentimizni ishonchini oqlash bu hammamizning burchimiz, vazifamiz. Xudo xolasa oqlashga intilamiz. Alloh hammamizni shu kam qilmasin. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Har bir bosgan qadamlari Alloh tomonidan nur sochilsin. Amin. Manijonlari sog' bo'lsin. Shunchalik hurmat qilib ketdilar. Alloh bu odamga ajrini bersin. Shu bizni yo'qlab ketdilar. Alloh yaxshi kunlarda bu odamni yo'qlasin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar.